Assalomu alaykum, hurmatli ijtimoiy tarmoq faollari, YouTube ahli. Tinchmisiz, sog'misiz, omonmisiz, tan joningiz sog'mi, ishlaringiz yaxshimi? Barcha musofir yurtdagi yurtdoshlar, O'zbekiston xalqi, meni bu murojaatim shaxsan barcha blogerlarga, O'zbekistonda, Moskvada yurgan barcha bloger sohasida yurgan bloger akalarga, ukalarga, opalarga, do'stlarga. Men Tomaris kanali admini Gulazam bo'laman. Meni bu murojaatim juda ham keng joylarda, keng kanallarda juda ham keng tarqalishini istayman. Meni bu murojaatimni asosiy sababchisi mana O'zbekistonda ancha yillardan beri OxunTV deb faoliyat olib borayotgan kanal admini Anvarjon Oxunovga. Bu inson juda ko'pchilikni qaqshatib, aldab, yolg'on gapirib, mashinalik qilib, xalqdan yiqqan pullari o'z ehtiyoj uchun ishlatganligi bo'yicha bizda yetarlicha ma'lumot bo'lganligi sababli men Tomaris kanalimga 7000tadan oshiq obunachi bor kanalimga joyladim. Bu inson menga nisbatan nohaqlik qilib, haqiqatlari oshkor bo'lib qolayotgandan qo'rqqanidan provokator uyushtirib, menga jalba tashab, kanalimni, akkauntimni yopib tashadi. Gap yo'q, mayli, men hech qanaqa e'tiroz qilmayman. Anvar, sen meni yaxshilab eshitdi, erkakmisan? Ha? Rost blogermisan? Senga o'xshagan blogerlar boshqa blogerlar nomiga ham do'q tushiradi. Ayol kishi bo'lsam ham mardman, bilib qo'ygin. Xalq pulini yedingmi, yeding? Yolg'on gapiryapsanmi, aldayapsanmi? Sirlaring oshkor bo'ldimi? Mana haqiqatlar, do'stlar. Bu OxunTV mashinik provokator, faqat o'z manfaati yo'lida ishlaydigan inson ekan. Mana qanchadan qancha murojaatlar kelib tushdi ustingdan. Men Tomaris kanaliga, Aslzoda uz kanaliga joyladik. Aslzoda uz kanalini ham yopishga mana mush anaqa muvaffaq bo'lding, menikini yopding tag tuguman. Kanal ochish enayniskay degan so'zdan osonda, bu obunachini to'plab olish hech narsa, prosta, lekin biz unaqa ish qilmaymiz. Haqiqatda o'z kuchimiz bilan haqqoniy birdan boshlab bitta podpischi, ikkita podpischi, beshta podpischi, biz hech qachon hakerlarga kirib pul tashlab yoki bir manfaatimiz yo'lda hakerlardan biz unaqa sotib olmaganmiz. Nima deydi, obunachi sotib olmaganmiz, hech qachon seni singari mashinalik qilmaganmiz, bor haqiqatni chiqarganmiz. Shunchalik qo'rqmaysan ekan, o'zingga ishonasan ekan, zo'r ekansan, nima bizni sudga bermading, nima biz ustimizdan yozib bermading, shunchalik haqqoniy ekansan, qo'rqmasang nima uchun tek qo'yib qo'ymading, mayli kelsin o'rgansin, tekshirsin demading? Chunki seni barcha ayblaringni ochib qo'ydimda, уже odamlar endi seninga ishonmay qo'yyapti. Hamma kirdikorlaring ochilyapti. Endi shotlaringga pul tushmaydi. To'g'rami? Shuncha shunaqa bo'lyapsan. Sen shularni, shu narsalarga chidolmaganingdan vijdonsizlik qilding. Mayli, klaur, lekin sendan qo'rqadigan joyim yo'q. Sen bir islavotsan, bilib qo'ygin. Sen bilan daqansa oxirigacha boraman. Ishon, sen bilan oxirigacha boraman. Boshqa kanallarga ham chiqaraman. Sen qarab tur. Dalina TV, Toshkent ovozi, Ezgu amal, mana senlar sheriklaringda Karvon U, Sirli Vlog, OxunTV o'zingni kanaling, Oxunov Anvar syomkachingi ochib bergansan, yaxshilik sari, Oxunov Vlog, Maqsad sari, ustun ustam, senlar hammangizga kollegasanlar, 50-50 ish qilishasanlar, menda hamma informatsiyalar yetarlicha bor. Shuning uchun qo'rqqaningdan senlar shunaqa bo'lib qolding. Eshitib qo'y, mana nima Karvon Uzman Sirli Vlog degan kanallarni sen Jasur degan jiyaningga ochib bergansan, Anvar, to'g'rami? Oxunov Anvar, Anvar degan bu anaqa kanalingni syomkaching boshqaradi. Yaxshilik sarini Sardor boshqaradi. Oxunov vloggerda Dilmurod degan ona isqirt itva suvaray boshqaradi. Senlar bo'yicha hamma ma'lumotlar keldi. Daje shunaqa ma'lumotlar keldi. Senlar Qashqadaryodagi Dehqonobod degan joyda Shabbona filmida final qo'ygansanlar, shu finalda aholidan 15 kunga deb svet ulab ketib, svetlarni ham pulini to'lamasdan uzmasdan ketgansan. Senlar bo'yicha ma'lumotlar yetarli. Iltimos qilaman. Masalan, men hozir mana shu birinchi videoni boshladim. Qaysi bloger akalar bo'lsa, mana Shuhrat Esonov, Farruh Abdullayev, Shuhrat Musayev, qanchadan qancha mana blogerlarimiz bor, mana Effect Us, kimda kim mana shu meni videoyimni ko'rsa, keng tarqalishda yordam beringlar. Shaffoflik bo'lmasin bu yerda. Nimaga bu
nima oxuntuvini hech kim tekshirmaydi, nimaga bunaqa narushenya bosadi, qo'rqqanidan, aybi borligidan, tili qisiqligidan, o'sha xalqni oldida mana bashar asl basharasi ochilgandan bo'lyapti. Anvar oxuntuvi eshitib ol, seni ko'tingni yirmagunimcha to'xtamayman, sen bilan dakansa davom boraman oxirigacha. Sen meni yaxshi bilmaysan ekan, sendaqa shiltalar xalqni aldashga haqqing yo'q seni, sen o'z manfaating yo'lida yuradigan bir mashiniksan, provokatorsan. Sen Anvar aşı yozyovonni ichki ishlar nachalnigiga ishonasan ekan, bu bo'yicha ham bizga to'liq ma'lumot keldi, seni qaqaman, bilib bo'l, bittami bitta adimading chiq gaplashaman, duxing yetsa chiq menga javob qaytar. Yibban, senga telefon qilyapman, telefonni ko'tarmaysan. 99 302 3082 sen nomering, shilta ko'tar. Anovi Bobur degan tvaring bizga shunday aniqa bosyapti, jalba tashlab yotibdi, ana Dilmurod tushbarak qayga borsa amskedi, bidaras islovot. Senlardan qo'rqadigan joyim yo'q, bilib qo'ygin, senlar bitta xuy pulotsan, naqqo'y 10 ming yo'q senlari, bechora xalqni aldaysan, qaysi vijdoningman xalqni menga yutyapsan, kasallarga bergan pullari yeysanlar, ey Hindistonga kasal jo'natsak ham Hindistonda vrachlarman ham o'zlaringni anaqa nima perevodchigini qo'yishib odam jo'natishib o'shalar pulni ham yeysan ekan, senlarda vijdon bormi, yaqinda qonning yo'li bo'lasan sen oxuntuvi, bilib qo'ygin. Anvar, sen pidarazman, dakansada uboraman, bilib qo'y, meni sen yaxshi tanimaysan ekan, men sen emas, sendan kattasini ham olishganman, sen bilan ham olishaman, aqlim ham kuchim ham duxim ham yetadi, solishaman sen emas, solishib ham qo'yman, shilta xalqni aldimi, tinchgina blogerlik sohadan yo'qol, yo'qolib bor, YouTube'dan chiqib ketsa 10 ming yo'q, shiltasan, bilib qo'ygin. Mana yaningdagi laganlaringni ham provokatorlaringni ham yig'ishtirib chiqib ket, ustor ustdan maqsad sari oqim vlog, yaxshilik sari hamang yo'qolib bor. Mana bitta tuvar bor, tuvar Toshkent ovoz degan bir shilta bor, xuyplot. Sen Boburni ham yomon qilaman, mana Dilmurod sen xuyplot, u qarshida guli degan chevari qaqib yurasan ekan, u bo'yicha ham ma'lumot keldi, nasligingdan, haromligingdan, kasofatligingdan bilib qo'ygin, seni bolang ham kasal bo'lib yuribdi ekan, qo'rqmaysanmi Allohdan, vijdonsiz. Ey akalar, qaysi bloger meni mana shu videoyimni ko'rsanglar, keng tarqatinglar, kelinglar hammamiz birlashib mana shu oxuntuvini asl basharasini ochib xalqqa ko'rsatib qo'yamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Agar oxuntuvi haqqoniy bo'lsang, qo'rqmasang, ko'tingda shaltaning yo'q bo'lsa, chiq menga. Sen bilan любой joyda, любой sohasida gaplashib qo'yaman. Shilti.